Assalomu alaykum, hurmatli yaqinlar, qadrdonlar. Mana navbatdagi jamoamiz hammalari sog' salomat. Jidda muborak yetib kelishgan, hammalari ahvoli yaxshi. Hurmatli aka ukalar, opa singillar, xavotir olmaymiz. Mana akalarimiz hammalari sog' salomat, hammalari yaxshi. Xavotirga o'rin yo'q. Madina Munavvaraga qarab mana yurishmoqda. Hammalari joylashgan. Xavotirlanmaymiz, hurmatli aka ukalar, opa singillar, yaqinlar. Duoda bo'lib turamiz, yaqinlarim, mana hojiyalarim, hojidalarim, mana Alloh hammadan rozi bo'lsin. Duo qilib turamiz, hurmatli yaqinlar, mana hojidam. Alloh taolo yaxshilik bersin. Mana hojiyalarim, ahvollari yaxshi. Hammalari mana biroz mashaqqat bo'ldi, alhamdulillah, mana yo'l mashaqqatidan ham o'tib olib Madina Munavvaraga qarab ketishyapti. Alloh taolo hammalaridan rozi bo'lsin. Mana yaqinlar, mana onalarim hammalari yaxshi. Mana hojiyalarim hammalari yaxshi, mana sog' salomat. Mana hojiyalarim hammalari sog' salomat. Hurmatli yaqinlar, duo qilib turamiz, duoda bo'lib turamiz. Alloh taolo safarlarini oson qilib qo'ysin. O'zi yaxshilik bersin. Mana hojiyalarim ham sog' salomat, mana xavotirga o'rin yo'q. Xavotir bo'lmanglar. Mana Jidda muborakdan. Mana Jidda muborakdan. Alloh yaxshilik bersin. Mana hojiyalarim ham hammalari sog' salomat. Mana hojiyalarim ham mana alhamdulillah, mana yaxshi joylashib olishdi. Mana hoji onamiz bizda. Alloh taolo yaxshilik bersin. Mana hojiyalarimdan ham Alloh rozi bo'lsin. Hammalari sog' salomat. Xavotirga o'rin yo'q. Duoda bo'lamiz, yaqinlar. Alloh taolo safarlarni bexatar qilsin.